Narxi arzon, sifati zo'r заводской бетономешалка izlab yurgan akalarimiz uchun Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga assortiment заводской бетономешалка larimiz yetib keldi. 160 litrdan boshlab 260 litrgacha bo'lgan бетономешалка lar do'konimizda mavjud bo'ladi. Kanalimizga подписка bosib, layk tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. Do'konimizda 160, 180, 200, 220, 240 hamda 260 litrli заводской бетономешалка larimiz mavjud bo'ladi. Bu заводской бетономешалка larimiz temir шестерня li variantlarda, rama qismlari ham o'tgan safargi partiyalardan ancha qalin qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi hamda o'zini qo'shimcha dastaklari mavjud bo'ladi. Xohlagan joylaringga olib borib, bemalol yetalab, to'kib foydalanaverasizlar. Bu заводской бетономешалка larimizni xohlasalaring chap tomonga, xohlasalaring o'ng tomonga qilib ovdarib bemalol foydalanaverasizlar. Ichini ko'rsatamiz. 260 litrli заводской бетономешалка mizni uchtalik pichoqli variantda bo'ladi. Garantiyalari 6 oyga beriladi. Motorlarini quvvatiga keladigan bo'lsak, 750 vattdan boshlab 1200 vattgacha motorlarini quvvati bo'ladi. Kimga qanaqa variantidan kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. Самоделка sifati deganlarga o'tgan safargi partiyadan qolgan мешалка miz hamda oddiysidan deganlarga oddiy заводской бетономешалка larimizdan yetib kelgan. Bizni заводской бетономешалка larimizda доставка lari ham mavjud bo'ladi. Video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib заказ bersalaring, 12 ta viloyat bo'ylab доставка larini qilib beraveramiz. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Bugungi video обзор larimiz shulardan iborat edi. Keyingi qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga подписка bosib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun aytilayotgan narxlarda chegirmalar mavjud bo'ladi. Bu бетономешалка larimizni narxi 2 400 000 so'mdan 3 500 000 so'mgacha bo'ladi. Kimga qanaqa litridan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol заказ berishlaring mumkin.